اسم الذي أنزلت من عنده السور والحمد لله أما بعد يا عمر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذريته تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hop, alhamdulillah, Alloh taoloning fazl marhamati bilan, rahmati bilan bizlar yomon odatlar va ulardan chiqib ketish yo'llarini 15-chi darsga yetib keldik alhamdulillah. O'tgan darsda bizlar kinematografiya haqida, kino bangilari, serial va har xil grafiyalar bangilari haqida gapirgan edik. Bugun inshaalloh multik bangilari, multfilmlar bangilari, yoshlar xossatan, hatto kattalar, ayollar ham multibangilar desak ham bo'ladi inshaalloh. Xo'p, endi multfilmlar tarixi haqida gaplashamiz. Multfilm qayerdan kelgan? Birinchi bo'lib multiplikatsionni filmlar qay usulda, qay tarzda paydo bo'ldi va hozir saviyasi qay darajaga chiqib ketdi? Multiplikatsiyaning ilk ko'rinishi belgiyalik fizik G. Plato 1832 yillik tarixga ega ekan. 1832 yil yaratilgan multiplikatsiya. U endi chizmalar bilan, suratlar bilan, shunaqa narsalar bilan ko'rilgan, ko'rsatilgan nimalarda. 1906 yilda kino ixtiro qilinganidan 10 yil so'ng amerikalik Blackton va McKay ilk dafa rasmlarni kino tasmaga tushirib, multfilm namunasiga namunasini yaratishdi. Demak, yana aylanib o'rgilib Amerikaga taqilar ekan. Subhanalloh. Insoniyatni tarixida multiplikatsion filmlar yo multfilmlar, multiklar bizning tilda eng ko'p ishlaydigan, pul ishlaydigan industriyalardan biriga aylangan hozirda. Siz hatto tasavvur qilmaydigan darajada. Subhanalloh. Darakchi o'z xabar beradi va bundan tashqari ko'p bu yerda statistikalar bor ingliz tilida ham. Insoniyat tarixidagi eng kassabob multfilm. Nima deb o'ylaysizlar? Qaysi multfilm? Which one? Ha? Tom and Jerry? Yo, Tom and Jerry emas. Mickey Mouse. Sizlar jang paytidagi o'sha jang multfilmlarini aytyapsizlar. Crosshair, Lion King, ha? Yo'q. Xo'p, mayli aytaman. 2019 yilning noyabr oyida taqdim qilingan Walt Disney kinostudiyasi tomonidan yaratilgan Muzyurak 2, Frozen 2 dunyo kinematografiyasi tarixidagi eng kassabob multfilm deya e'tirof etildi. 1,444,000,000 daromad qilibdi. Multfilm Muzyurak 2 eng yer yuzida shar tarixda multfilm shuncha daromad qilgan. Subhanalloh. Ikkinchi o'rinda yana Frozen faqat bir. Muzyurak 1 1,261,000,000 daromad qilibdi. Uchinchi o'rinda qo'lga tushmaslar, Incredibles. Shunaqa ish qilib bu yoshlar biladi. Incredibles 1,242,000,000 daromad qilibdi. To'rtinchi o'rinda Minions. Minionlar deyishadimi o'zbek tilida endi? Minionlari bir ko'zlilarni ko'rganmisizlar? Sariqchalar yuradimi nima qilib? Bir ko'zli. Banan yeydiganmi? Shu taomi banan bo'lganmi? Men ko'rmaganman, lekin majbur bo'ldim ko'rishga bugun tadqiqot uchun. Multfilmni emas, tadqiqotni ko'rdim. Men bilmayman bularni, hech qaysini. Frozen. Endi bizlarda bir paytlar Qor malikasi yoshligimizda ko'rgan, shunaqaga o'xshash bo'lsa kerak-da endi. Frozen desa shunaqa. Shunaqami? Minionslar 4-chi o'rinda 1,157,000,000 daromad qilgan ekan. Subhanalloh. Bundan tashqari, undan oldingi Lion King, Qirol Sher
va Shrek, ne? Shrek. Bir imom aytgan edi, bir bolaga borib, men Shrek haqida gapirsam, "Ey, nima qanaqa Shrek? Shrek deng" degan ekan. Shrek naqa bo'ladi, Shrek naqa bilmasam, Shrek demang, Shrek deng degan ekan. Subhanalloh. Endi ta'siri, multfilmlar ta'siri haqida kirishamiz inshaalloh birma-bir. Qarang. Bugungi kunda zangori ekranlarda namoyish etilayotgan kelajakni nishonga olgan yot g'oyalarga to'yintirilgan media mahsulotlar asta-sekin o'z ta'sirini ko'rsata boshladi. Shunaqa darajada ko'rsata boshladiki, musulmon ota-onalar o'z farzandlarini o'sha multiklarni qahramonlarini nomi bilan nomlashni boshladi. Qizchalarini Masha deyishni boshladi. Shunaqami? Va o'g'lim kungfu. Kungfu panda nima? Nima esa? Pandaga o'xshaydi. Spider-Man. Hulkga o'xshab ketingi deydi. Hulk. Xullas, multik qahramonlarini o'z farzandlarini nomini yo mag'rurlanib chaqirishadigan bo'lishdi. Panda bo'lib ketay, kungfu bo'lib ketay, Masha bo'lib ket, Kasha bo'lib ket. Ish qilib Masha Kasha bo'lib ketyapti u yo'q. Musulmonlarning farzandlarini nomini ota-onalar shu darajada chiqib ketishdi. Aslini olganda multfilm tomosha qilishning hech qanday salbiy joyi yo'q, agar u islomiy multfilm va islomiy aqidaga mos musulmonlar tomonidan chiqarilgan bo'lsa. Shunaqami? Bir tarix, tarixiy voqeani chiroyli qilib aytgan bo'lsa va u yerda fahsh, munkar, yomon narsalar bo'lmasa, aqidasi sof musulmonlar tomonidan qilingan bo'lsa, buni shartlari bor, zarari yo'q. Lekin afsus bilan aytamizki, hozirda qo'shtirnoqchidagi islomiy multiklarimiz ham musulmon nomusulmonlar, ya'ni g'ayri dinlar tomonidan chiqarilyapti. Kofirlar tomonidan chiqarilib, musulmonlarga singdirilyapti va uni ostida botiniy messejlar bor. Subliminal message deydi buni ingliz tilida, ko'p xabarlarni chiqadi tashqaridan. Ular tarbiyani buzishga xizmat qiluvchi ikkinchi darajali elementlar ko'zga tashlanadiki, bularning naqadar dahshatli oqibatlarga olib kelishi hatto tafakkuringizga ham sig'maydi. Multfilmlardan shunchalik dahshatli zararlar kelishi mumkinmi deyishingiz mumkin? Ha, kelishi mumkin. Masalan, bir paytlar Aladdin degan multfilmlar bo'lardi. Ha, Aladdin. Esizdami? Alauddin deymiz. Aslida Aladdin arab tilida. Aladdin deganda dinning ustuni, dinning oliysi, ulug' din egasi degan nom. Aladdin dinning ustuni bo'lgan nom. Lekin o multfilmda Aladdinni Jazmin degan bitta jazmani bo'ladi. U topib olgan sehrli chiroqchasi bo'ladi. U chiroqni agar siltasa, undan kim chiqadi? Jin chiqadi. Amringizga muntazirman deydi. Keyin u amrini aytadi va u bajo keltiradi. Endi buni qarang. Musulmonlarga islomiy diyorlarni ko'rsatib, musulmonlar yolong oyoqlar, hatto kiyinishga kiyimi yo'q bechora Aladdinni. Ha? Bitta kamzulchani kiydirib qo'ygan. Boshida bitta qalpoqchasi, sallachasi bor. Yalangoyoq, bechara, bir avqat ham yeyolmaydigan, yesa hamma ustidan kuladigan, bir past, qoloq, 3-chi World War, nima bor? 3-chi nimalar, davlatlar. Shunaqa deydimi? 3-chi deydim. Qoloq davlatlarini bizlar ko'rsatamiz, ya'ni western, g'arbiy tomondan chiroyli qilib uni madaniylashtiramiz. Va unda endi qarang. Birinchisi aqidani buzish bor bu yerda. Aqidani buzish qayerdan? Jin aslida bor bo'lgan narsa. Jin maxluqlardan biri. Aladdin sehrli chiroqchani o'sha topib oladi, qaysi joydan, mamlakatdan topib oladi-yu siltaydi. Dardi bo'lsa, muammosi bo'lsa siltaydi. U yerdan jin chiqadi. Alloh taolo yaratgan maxluq jin. Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun.
Man jin va insonlarni yaratdim, mangagina ibodat qilishlari uchun degan oyat bor. Jin mahluq, bilasizlar, bilamiz. Lekin u yerdagi jin iloh rolini o'ynaydi. Alloh rolini o'ynaydi. Sen Allah'dan sorama, sen cinden sora. Cin çakırış, cin çalış, cin bilen mülakat kılış, Allah Teala koygen pardanı yırtış. Cinler bor, cinler kıradı, cinler gapıradı insanlar tamamından. Öşe narsanı, akideni buzuş. Yaşlar bir varaklı şey degen pakize narsa. Bu narsanı kura verse, kura verse, o bir otasidan qolib ketgan bir aroq butulkasini olib ham siltaydi. Coca-Cola'ni butulkasini ham siltaydi. Bironta baqalashgan olib ham siltaydi. Ajabmas shu yerdan jin chiqsin deb. Aqidasiga kiradi bu narsa. Bu qilib kelgan allaqachon musulmonlar. Nima deydi? Abrakadabrami? Nimadir deydi-da o'shani qilib siltayotganda nima deydi? Siltaydi xullas. Sufuf qiladi mish qilib. Siltaydi. Ve o cin çıkadı. O kutadı şu cin. Cinliğini biledi. Ve o amr etadı cinge. Cin şu kılıp beredi. Demek bu Allah Rabbul Alemin'in sıfatlarını cinge yuqtırış, kuyduruş. Şuna kadar akide. Farzan şu bilen katı biledi. Cin degen narsa bor. O kudretli, o nima kıladı degen. Cin kirdi, cin eşitse agar. Endi keyin ilah derecesine çıkaran. Neuzubillah. Cümleden Yahudilerinin dinide Allah huddu ularına akidesi bu içi cingi yok şey. Yahudiler Allah'ın erketoy bandaları şuna kadar itikadda ular. Ve ularga nima kerek bulsa Allah kılı bir iş kerek. Hazır geçe şu itikadda ular. Xuddi bir jinni siltab jin chiqadi-yu, menga buni ber, uni ber, buni yemayman, buni yemayman, bu davlat menga kerak, bu davlat menga kerak emas desa, Alloh ular uchun xizmat qiladigan na'uzubillah jinga o'xshaydi. Shu aqidada ular Allohning erkatoy bandalari. Ular o'sha karton, ya'ni multikni shu darajada farzandlarni, yosh o'g'il qizlarni fahshga targ'ib qiladi shu multik sabab. Kızlarını kiyinişini yarım yalangoç kılıp koyadı. Her hıl belly dance'lar kıladigen kızlar oynadı. Multik o. Oğlum multik tamaşa kılı yaptı. Degen ota ona özünü, farzandını, şahvatını, hırsını, uygatışını yaşlıgiden başlı yaptı. Her hıl kılıklar kıladı, normakullik, şey, grafiyalar, multikler içi de Walt Disney tamamından kırgızılgen. Şimdi bu deryadan bir tomchinayt yapman. Akidavi masalada, ruhi, ma'navi, jismoni, moliyavi, irqi. Endi minionlar haqida gapiraylik. Minionlar. Men buni umuman ko'rmaganman, bilmayman. Shu tadqiqot sabab biroz ko'rib o'qidim. Sariq mavjudotlar haqida. Ha? Bir ko'zli yoki ko'zli sariq mavjudotlar, minglab yuradigan, vaqillab yuradigan har xil tillardan olib o'zini til yasagan, yana bir qiziqarli joyi shuki, shuncha millionlarga bir kishi ovoz berar ekan. Dublyajda bir kishi ovoz berar ekan. O'sha dublyajchi 870 kishiga ovoz bergan ekan. Subhanalloh. Endi bu bir alohida nima-yu, men uni maqtaganim yo'q, shunchaki aytayapmanki, shunaqa ya'ni sirlari bor ekan. Unda millionlar ichida nojinslik, nojinslilik targ'iboti bor. Yani cinsi yok minyonlar. Erkek emmez, ayol emmez. Niçin değil mi? Örteçe. Erkek ve erkek, ayol ve ayol. Yo, erkek emmez, ayol emmez. Degen etiqat targ'ib qilinadi. Bizlerin bollarımız onu kuradı. Müslüman ha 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 kılıklar kıladı, uçadı, nimalar. Lekin bu işe akideni sindir yaptı. No cinslilik. Cins şartmaz. Erkak deyiş şartmaz. Hozir shunaqa davrlar. Mani erkak dema deb da'vo qiladigan toifalar chiqdi. Mani ayol dema. Ha kim deysan degingiz keladi. They de. They are. They do this. They do that. He she dema. Ya'ni on ana dema.
Nima uchun desa, chunki meni shaxsiyatimga tegyapsan. Men o'zimni erkak deb his qilmayapman, sen meni erkak deyapsan. Lavzubillah, bu aqidani qarang. Men o'zimni ayol deb his qilmayapman, sen meni ayol deyapsan. Meni shaxsiyatimga zulm qilyapsan, zolim. Musulmonlar shunaqa zolimlar bo'ladi-da. Qarang, uni erkak debsiz. Erkak bo'lmay o'l deyiz keladi bunaqalarga. Subhanalloh. Alloh taolo yo erkak qilib yaratadi, yo ayol qilib yaratadi. Shunaqa minyonlar haqida ya'ni no jinslilikni targ'iboti bor. Endi bu xossatan Walt Disney, mana bu Disney nimasi ochiq e'lon qildiki, shu LGBTQRYXZ hammasini bizlar buni targ'ib qilamiz dedi. Multfilmlar orqali targ'ib qilamiz dedi. Yangi multfilm chiqardi LGBT haqida. Subhanalloh. Nosog'lom odatlarga undash holatlari bor. Masalan, 1 million ayollar kiyimni kiyadi, boshiga parek taqib oladi. Ha, erkaklar bolalarga shuni targ'ib qilish bor. Shuningdek, ulardan birortasi falokat tufayli o'lsa, bunga boshqalari yo kulguli yo umuman ahamiyatsiz voqeadek qaraydi. Mana biron kishi o'lib qolsa agar, aslida islomda musulmonda g'amgin, ta'ziya, masalan, janoza, uniga borib hamdardlik bildirish degan narsalar bor. Bu yerda shuni o'ldiradi. O'lib ketadimi, kuyib ketadimi, yonib ketadimi? Multik bu. Ha? Hech narsa emas. O'lib ketsa o'lib ketaversin degan aqidani singdiradi. Multfilm formatining sifatliligi, sujeti qiziqligi bilan tomoshabinni o'ziga tortadi. Ha, bir soniyada, bir minutda nimada narsalar bo'ladi? Hir-hir uchadi, har xil voqealar bo'lyapti. Sizni rom qiladi. Ha, o'qilasiz. Lekin ko'p nosog'lom aqidani o'zingizga olasiz. Xosatan farzandlarga bu. Farzand shuni oladi. Natijada esa turli g'oyalarni singdirgan, bizga arzimasdek ko'ringan nuqsonlar ong ostida ta'sir ko'rsatishda davom etadi. Jumladan yana bittasi Masha i Medved. Shunaqami? Masha i Medved. Masha va Maymoq bo'lar ekan o'zbek tilida. Maymoq. Masha va Maymoq multfilmining mazmuniga ko'ra, asosiy qahramon Masha istagancha odobsizlik va buzg'unchilik qiluvchi, shunga qaramay sira jazolanmaydigan obraz. Shunaqami? Qizcha nimaiki xohlasa qiladi, lekin jazo yo'q unga. Jazo yo'q. U medvedni kuydiradi, yondiradi, ustidan tepada hakalaydi, kuladi oxirida. Lekin unga jazo yo'q. Shunday bo'lish kerak. Nihoyatda qaysar, faqat o'zini o'ylaydigan xudbin qizaloqning qilgan ishlari doim ayiqqa muammo tug'diradi. O'rmondagi boshqa hayvonlar mashaning ovozini eshitishi bilan o'zini panaga olishadi. Chunki qizaloq albatta bir ko'ngilsizlikni tashkillashtiradi. Afsuski undan o'rnak olayotgan va uni eng sevimli multik qahramonlari deb biladigan jajji qizchalar hozir minglab, kerak bo'lsa millionlab topiladi. Shunga taqlid qilinadi endi. Shunaqami? Mashaga taqlid qiladi qizchalar. Bir paytlar bolaligimizda endi vatanda Pocahontas degan multfilm namoyish etilgan. Pocahontas. Bu hindu qizining insoniy fazilatlari. Hammaga yordam berishi, yurishi, har xil narsalar qilishi bu qaysidir ma'noda yaxshi sifatlari, lekin o'sha ishni qilishdan avval qo'llarini bunday qilib bir buyuk ruhdan madad so'rab qiladi shu narsa. Faloncha ruh menga madad ber deydi bunday qilib va o'sha ruh sabab yordam keladi. Bu yana shirkiy e'tiqod, yana farzandlarni shu hindularni aqidasini kirgizishga sabab. Parda ortida salbiy taraflari ham talaygina bo'lishi mumkin desak xato qilmagan bo'lamiz. Ya'ni bu multiklarning ortida juda ham ko'p zararlar bor. Sababi siz kinoni ko'rib o'tirar ekansiz yo multfilmni ko'rar ekansiz, uning umumiy ma'nosini tushunishdan tashqari uning botiniy ma'no ham kasb etishini to'g'risi ko'pchiligimiz tasavvur qilmaymiz. Tarixiy kino bo'ladimi, drama, komediya, bularning farqi yo'q. Bu borada
ildamlab ketgan fantaziya janridagi kinolarni-ku gapirmasa ham bo'ladi. Ha, fantaziya. Shu yoshligimdan ham ko'rmaganman, yomon ko'raman, hozirgacha alhamdulillah ko'rmaganman fantaziya. Nima uchib ketadimi, qanaqadir inoplanetchalar keladimi, har xil nima avatar degani bormi, shunaqasi bormi? Avatar Avatar keladimi, ayol bilan yuradi, boshqa quloqlari bunaqa, qanaqadir narsalar. Bular shunchaki emas. Uni ortida millionlar yotadi, million dollarlar yotadi. Bu kinolar, fantaziya kinolari, xossatan siz u bizni va yoshlarimizni ongini shunchalik bir qaram qilib olish, hijack qilib o'g'irlab olish uchun qilingan fantaziya kinolari. Go'yonki qudratli davlatlar bir necha falon yildan so'ng bizlarga inoplanetchalar kelib, bizni yer sharimizni olmoqchi bo'lgan paytda biz amerikaliklar ofislarda o'tirib olib, kompyuterlarda shu qonimiz qaynab ishlab, tishlab, harakat qilib yer yuzini saqlashga harakat qilyapmiz. O'sha inoplanetchalardan saqlanish maqsadida siz yoshlar bizga yordam qilasizlar. Uchun A, B, C, D, falon, piston, chunonlar kerak. Sizlar endi bizga itoat qilasizlar. Degan ong. O'sha kinodan maqsad shu. Hatto qiyomat degan kinosi bor bularni. Armagedonmi, nimadir. Qiyomat, qoyim degan kinosi bor. Bir nechta bor ekan. Shu kino bular tomonidan chiqarilgan. Katta bir kema. U cho'kib ketmaydigan, yonib ketmaydigan, hech kim unda o'lmaydigan kemaga kirib, yer sharini eng zodagonlarini kirgizib, kemada qiyomat qoyim bo'lishini oldini olib, ularni shu himoya qilib, yana qayta hayotga sizlarni chiqarishga Amerika Qo'shma Shtatlari o'z hissasini qo'shdi degan kino bor. Uni ko'rib qiyomat qoyim bo'lishi kerak. Dambar dumbur qasar qusur hamma yonib kulib o'ylayapti. Bu diyordagilar o'lmaydi-da. Yer yuzini shunday saqlab, yana qaytib hayot beradi bular. Al-Muhyi al-Mumit dedi-yu. Alloh taoloning ism va sifatlarini o'zlariga kino orqali singdirishadi. Yoshlar shuni ko'rib, mana shunchalik davlat bor ekan, yuribmiz bizlar ham naqilib. Mana Amerika bor ortimizda degan e'tiqodni singdirishadi. Ishoning. Multiklar orqali, kino orqali, har xil narsa orqali. Millionlar ortida turadi uni. Eng qizig'i sizning ongingizga xuddi real voqelikda bo'layotgan hodisalardek kirib keladi. Asta-sekin, ya'ni kino voqealarining davomida sizning xayolingizga ham kelmaydigan holatlarni shunaqangi ideallikda gavdalantiradiki, ochig'i ishongingiz kelib ketadi go'yo. Shu darajada orkestrlar ishlaydi, kino aktyorlar bangar bungur bo'lgan qasar qusur siz ichiga kirib ketgansiz. Shu ishonasiz. Ha, yig'lab o'tirasiz. Bechora amerikaliklar shunchalik jonini fido qilib yer yuzini saqladi-ya. Biz ahmoqlar yuribmiz deb ishonasiz. Ishoning. Yo, ishonmang. Ishonmang-ku ishoning. Bu nima? Shu kabi insonlarni shu narsalar bo'lishiga ishontirishmi yoki voqelikda hali mavjud bo'lmagan qandaydir hodisalar bilan insoniyat ongini muhim ishlardan chalg'itishmi? Subhanalloh. Avvallari ularga atalgan multfilmlar bolalarga xos qarash va yumor bilan boyitilgan bo'lsa, endi avvallari hamma multfilmlar zo'r bo'lmagan, o'ziga yarasha bir siyosiy, ma'naviy nimasi buzuqligi bo'lgan, maqsadlar bo'lgan. Lekin o'sha paytlar nima bo'lsa ham odamgarchilik bo'lganda, bir yaxshilik qilish, nima deydi, Leopold bor edi bu biz paytlarda. Davayte же дружно deb chiqaradi-yu. Ushchalar yomon ko'radi u Leopold bechora kelib, yaxshi yashaylik endi, qo'yinglar shuning ichida. Deb qaysidir insoniyat bor edi-da qaysidir ma'noda. O'shanaqa bo'lgan tarixda bo'lsa ham, hozirda ulardagi ma'no kattalarni ham o'yga to'ltiradi. Hozir multfilmdagi ma'nolar kattalarni ham shubhaga soladi. Yo'q, shunaqami ya? Deb. Hattoki bunday multfilm kattalar multfilmi deb ham yuritila boshlagan. Kattalarda multfilm bor ekan.
Kattalar sizlar ko'rganmisizlar? Men ko'rmaganman, lekin bor ekan. Kattalar multfilm. Nima bo'lganda ham buni multfilm ekanini inobatga olib, farzandingizga qo'yib berishingiz turgan gap. Multik ko'ryapti deysiz. Shunday ekan, keling, shulardan biri haqida to'xtalib, undagi bola ongiga salbiy ta'sir qilishi mumkin holatlarni keltirib o'tsak-da, xulosa yasashini o'zingizga qoldirsak. Zero aqlli o'quvchi gap nimadaligini o'zi tushunib oladi. Ana shu minim to'g'rirog'i filmning asosiy mazmuni yovuz xislatga ega pastkash, xudbin odamni to'g'ri yo'lga qaytishi, mehribon odamga aylanishi borasida bo'lsa-da, lekin tub ma'noda bolada buzg'unchilik, hayosizlik, yovuzlik qilishga yeng shimarib osongina kirishib ketish hissiyotini uyg'otishga moyil bir qancha jihatlar bor. Minion yaxshi bola bo'lmoqchi, o'sha yaxshi bola bo'lgunga qadar bir nechta seriallarni ko'rib o'tirasiz siz, uni o'sha buzg'unchilik, hayosizlik, yovuzlik qilishini. Filmning birinchi qismida qahramon bo'lmuş guruh yomonliklar yovuz va xalqni nafratini uyg'otishga bo'ljallangan qandaydir tashkilotdan dasmoya olib, shu pulini oqlash yo'lida jonbozlik ko'rsatuvchi oilasiz inson misolida gavdalanadi. Aha, oilasiz inson, oila ham shart emas ekan. Demak, tanho yashasan bo'lar ekan. Butun film davomida xudbinligi va tap tortmasligi oqibatida o'zining ulug' maqsadi yo'lida harakat qiladi. To'g'ri, siz bu o'rinda o'rinli savol berishingiz mumkin. Axir, jonbozlik ko'rsatish, maqsadi yo'lida harakat qilish yaxshi-ku, deb. Lekin qanday maqsad va qanday jonbozlik turgan bitgani yovuzlik sari yo'rilgan harakatlar-ku. Filmning birinchisi Griyuni oilali, 3 farzandni boqib olgan mehribon ota sifatida tugatiladi. Lekin bizning ko'zimizga arzimas. Ikkinchi daraja sifatida ko'ringan rol yoki epizodlar borki, ularni bola ongiga bevosita muhrlanishi, farzandi haqida qayg'urayotgan har qanday ota-onani maqsadidan tashqari narsa. Misol uchun, Griyuning xonadonida bolalarga bepisandlik bilan qaralishi, ular uchun mo'ljallanmagan qurol-yarog'larni bolalarga bemalol qoldirilishi, uydagi bir ko'zli, shakl-shamoyilli, sap-sariq boshi bilan keti jinsi bir xil mahluqotlar bilan bolalarni opoq-chapoq bo'lishi. Boshi bilan keti bir xil ekan, sap-sariq, jinsi ma'lum emas, erkak, ayol emas. Griyu va uning maslakdoshlari o'g'irliklarini shunaqangi havas hamda ishtiyoq bilan bajarishlari, Griyuni odati hisoblangan muzlatib qo'yish san'ati kabi jirkanch ishlar borki, bu holatlar farzandlarimiz ongiga urushqoqlik, yovuzlik hissini, bir ko'zli mahluqotni yaqin tutish va bir jinsliliklar inoq yashashlari mumkinlik tushunchasini, o'g'irlik hamda birovning haqqidan qo'rqmaslikni, boshqalarni bir tenga olmaslik va ularni odamiylik e'tiboridan hurmat qilmaslik kabi salbiy oqibatlarga olib kirmaydi deb hech kim kafolat bera olmaydi deyapti. Xullas, endi bu bir minionni ko'rganlar biladi, juda ham zararli ekan. Subhanalloh. Bunga o'xshash juda ham ko'p multfilmlar borki, ichida yomon, ya'ni shahvatni qo'zg'aydigan narsalar singdirilgan. Yashirincha. Yoshlar o'sha narsani ko'rib, shahvati qo'zg'aydi. Keragidan ortiq yo yoshi hali o'sha joyga yetmasdan har xil nobob ishlarni ko'radi. Siz xohlang-xohlamang o'sha yerda ikkita sherchi o'pishadi. Ha, Lion Kingda bo'ladi-yu, qirol sherdi. Uydan qochib ketishi bor. Nima bitta ostrovmi, nimani kashf qiladi-yu, qizcha bilan nima edi u? Akuna Matata deydimi? Akuna Matata deydimi? Shunaqa edimi, yoshligimizda ko'rganmiz. Shu kashf qilib, va bu jannatli, jannat makon o'lka ekan u, deb o'sha kirib ketib, suzib nima qilib bir jannatga kirib qolgandek bo'ladi. Qachonki ota-onangdan chiqib ketsang, oilangni tark qilsang, o'sha jannat makon yurtlarini topasan.
izlan, qidir, harakat qil. Ota-ona shart emas. Ular faqat senga uni qilma, buni qilma, senga qiyinchilik tug'diradigan shaxslar. Deb o'sha bir qiz bilan chiqib ketib, shu yerda alambalo ishlarni qiladi. Shu narsalarni o'rgatadigan multiklar va unga endi bangi bo'lib qolish siz va biz ota-onalarni qo'limizda, farzandlarimizni biron ish qilmoqchi bo'lsa, ko'pincha ota-onalar, onalar xususan shu televizorni qo'yadi-yu, mana shu yerda o'tir deydi. U bechora bola soatlab nima qilyapti? Avqo deyaptimi, o'zi bilmaydi. Uxlayaptimi, turyaptimi, biron narsa hodisa bo'lyaptimi, u televizorga kirib ketgan bo'ladi. Shunaqami? Shu daraja kirib ketganki, bir kun bir jiyanimiz tomosha qilgan ekan, qanaqadir multiknimi, nimadir nima. U bir vahshiy kelib, va deb qo'rqitsa kerak, loshkani olib televizorga otib, katta televizorni sindiribdi. Qarang, qo'rqib ketganidan loshkani olib televizorga otib yoribdi. U televizor singan. Otasi kulyapti. Televizorni sindirdi bu deb. Sindirgani yaxshi aslida. U o'z televizorni emas, u hayotini sindiradi. Agar shunday qilaversak, keyinchalik o'zini hayotini sindiradi. Ota-onasini hayotini sindirishi mumkin. Shuning uchun ota-onalar har xil multfilmlar deganda bu Disney, ya'ni Walt Disney chiqargan g'arbiy har xil kufroniy g'ayri dinlar chiqargan multfilmlar deyarli bir g'oya bor yerda, aqida bor. 99.9% aqidasi bilan bor. Ko'rmaslikka targ'ib qilamiz. Harom aqidasini buzib tashlaydi farzand. Hatto ular islomiy multfilmlar chiqarishyapti. Mana Aladdinga o'xshagan, ya'ni Rasululloh yo Bilol degan narsa. Bilmadim Bilolni kim chiqargan. Lekin ko'pincha ularning g'oyasi bo'ladi, bir maqsad bilan qiladi. Shunchalik qilmaydi. Mumkin unga manfaat topasiz qaysidir ma'noda. Bilol azon aytyapti, Bilol o'zini shijoatini ko'rsatyapti, lekin ortida ko'p yomonliklarni siqib noma'lum silliq qilib o'tkazib yuboradi. Masalan-da. Shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak. Faqat agar islomiy e'tiqodda bo'lgan multfilmlar, masalan, musulmonlar tomonidan chiqarilgan bir manfaat uchun, ba'zi nimalarda yuzi ko'rsatilmaydigan, musiqasi yo'q, Qur'on sunnat va tarix, islomiy tarixga mos keladigan, har xil bid'at xurofatlarni aralashmasdigan multiklar bo'lsa, uni ko'rishga zarar yo'q inshaalloh. Ko'rmaydi ham. Endi aslida ko'rmasa yaxshi, agar kitoblar bilan, boshqa qalaqalar, darslar, har xil aktiv narsalardan qilsa juda yaxshi. Lekin ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, ana shunaqa, ya'ni islomiy ulamolar tomonidan ruxsat berilgan va Qur'on sunnatga muvofiq keladigan qiziqarli multfilmlarni ko'rishga zarar yo'q. Shu bangi bo'lib qolishdan ota-onalar ya'ni sabab bo'lar ekan. Ota-onalar o'zidan, farzandidan, zurriyotidan ehtiyot bo'lish kerak. Chunki Alloh taolo aytayaptiki, "Qu anfusakum va ahlikum nar va qudha an-nas wal hijara." Ey mu'minlar, o'zlaringizni, oila ahlaringizni yonilg'isi jahannamdan va ularning o'tlari insonlar va toshlardan bo'ladigan jahannamdan saqlang, deyapti. Inshaalloh bu shunchaki bir multfilmlarning zararlaridan daryodan bir tomchi edi. Kelgusi darslarimizda inshaalloh shu kino, serial, multfilmlar, har xil grafiyalardan chiqish yo'llarini va ularga jiddiy jahd qilib jihad qilish yo'llarini ulamolardan sekin keltiramiz. Hozirgacha multfilm zararlari haqida, multfilm bangilari haqida qilgan darsimiz shu yergacha. Darsimizni shu yerda to'xtatamiz. Kelgusi darslarda shu bangilikdan chiqib ketish yo'llarini ulamolardan, Qur'on sunnatdan va hozirgi zamonaviy olimlardan chiqib ketish yo'llarini batafsil gapirishga Alloh muvaffaq qilsa gaplashamiz. Subhanakallohumma va bihamdik va nashhadu an la ilaha illa ant va nastag'firuka va natubu ilayk va sallallohu ta'ala ala khayri khalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in va assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. بسم الذي أنزلت من عنده السور والحمد لله أما بعد يا عمر